assalomu alaykum va rahmatullohi aziz do'stlar xush kelibsizlar suhbatimizga iqros surasini o'qishda davom etamiz bugun navbatdagi oyat kalla degan oyat bu oyatgacha bo'lgan o'n to'rt oyat va u oyatlardagi so'z oqishi ma'nolar ketma ketligi ya'ni suraning ichki mantig'i mana shu joyga kelganda ikkinchi marotaba keskin burilish yasaydi ikkinchi marotaba dedik birinchi marotaba insonni tug'yonga ketishi nuqtasida edi ikkinchisi mana shu oyatga kelganda va ana shu ikki nuqtada alloh taolo kalla deya yo'q aslo unday emas kabi keskin bir burilish yasaydi so'z oqishida va suradagi mantiqiy davomiylikda birinchi kalla innal ki, insan layato degan oyatda ko'rdikki alloh taolo yaratib va o'rgatib insonni bilmaganlarini bildirishiga javoban inson mana shu yaratilish va o'rgatilgan qonuniyatlarga muvofiq hayot barpo etmaydi tamoman aksincha haddidan oshadi ollohni qo'ygan bu chegaralarni toptaydi ana shu alloh taolo tarafidan kalla deya bu mantiqiy oqishga tamoman zid bo'lgan narsa eslatiladi bu joyda ham endi ollohni buyrug'iga insonni tamoman teskari harakat etishi emas bundan oldingi oyatlarni ko'radigan bo'lsak insonni xato va zulm va dinni yolg'onga chiqarish va dinni buyruqlaridan yuz o'girish kabi tug'yonni konkret ko'rinishlari sanab o'tilgan edi ana shularni davom etishida ikkinchi marotaba kalla deya keskin ma'noni burilishni yasaydi kalla yo'q ammo yo'q aslo unday emas degan Deyem ma'nolar keskin raddiya la illam yantahi mobodo agar to'xtamasa bas qilmasa hop nimani to'xtatmasa va nimani bas qilmasa bundan oldingi oyatlarni ko'radigan bo'lsak eng yaqin kelgan kalima kadzaba va tavalla undan oldinroq kelgan kalima yatg'o Yetga, istag'na mana shular insonga taalluqli fe'llar yatg'o istag'na kazzaba tavalla mana shu to'rtta fe'l insonga taalluqli ularni orasidagi in kana ala huda aroitayoki undan ana bular o'tmishdagilardan ibrat olishga ishoradan keltirilgan o'rnaklar qur'on nuzuli davrida balki ularga o'xshash ularni fe'llarini davom ettirayotgan kishilar bo'lganligi uchun masalan da'vatga qarshi chiqadigan makka mushriklari bor edi bu tarixiy fakt va to'g'ri yo'lda bo'lganlarni misollari ham bor edi payg'ambarimizni o'zlari va u kishiga ergashgan u kishini yonida jamlangan ilk musulmon jamoatlar mana shu ikkalasini ko'rmadingmi deyilyapti o'tmishdagi misollar keltiriladi qur'onda hali ammo konkret qur'on nuzuli paytidagi ikki toifa mana shu ikki toifa agar yolg'onlab yolg'onga chiqarib yuz o'girsa ta alloh taolo ko'rib turganligini bilmasmidi deya savol ishoratini qo'yadi alloh taolo qur'onda savol ishorati qo'ygani haqiqatda tushunarsiz va nahotki deya taajjublanadigan narsalar masalan mimman ala i̇şte allohi degan oyat keladi juda ko'p joyda olloh nomidan yolg'on u'ydirgan odamdan zolimroq kim bor qani deganga o'xshagan ya'ni bu zulmlarni eng katta zulmi bu bundan ham katta zulm bormi degani demakki bundan katta zulm yo'q shunga o'xshab bu joyda ham savol o'rtaga tashlaydi nihoyatda ochiq aniq ravshan alloh taolo albatta ko'rib bilib turibdi degan javob chiqadi lekin mantiqan alloh taolo ko'rib bilib turganini bilib turib qanday allohga qarshi chiqadi odam degan xulosaga kelinadi bu joyda ham endi o'sha to'sqinlik qilishdan tiyilmasa yoki yolg'onga chiqarib yuz o'girishdan tiyilmasa yoki tug'yonga ketib boylik orttirish hirsidan boshqalarni haqqini tajovuz etishdan tiyilmasa mana shu negativ narsalarni hammasiga taalluqli bo'lishi ehtimoli bor agar u tiyilmasa degan fe'lni ishora qiladigan joylari agar u tiyilmasa ya'ni tug'yonga ketishdan uni sababi endi boylik orttirish hirsi tug'yonga bog'liq birinchisi tug'yonga ketishdan ikkinchi salat qilganda to'sqinlik qilish bu uchinchi yolg'onga chiqarish va yuz o'girish yolg'onga chiqarish va yuz o'girish to'g'ridan to'g'ri mana doğru, shu tiyilish degan fe'lga eng yaqin bo'lgan fe'llar agar u tiyilmasa u holda la nasfaan nasfaa b nasfaani safaa qur'onda faqatgina mana shu joyda keladigan fe'l bu la nasfaan bi Safa degani yerda sudrash degani yerda sudrash degani masalan birovni kaltaklab sochidan sudrab olib ketayotgan sahnalar ko'p masalan eski filmlarda yoki bir hayvon o'lib qolgan bo'lsa uni deylik ov katta bir bahabat hayvonni ovda ovladingiz va uni ko'tarishni imkoni yo'q nihoyatda og'ir va katta ayvon uni endi bir narsaga bog'lab sudrab olib kelinadi yani ana shu sudrash nasiya deb odamni kokil o'sadigan bosh qismiga aytilarkan kokil o'sadigan bosh qismi va o'sha şey, o'sha şey de joyda o'sadigan kokilga ham aytiladi lekin bu oyatgacha kelgan oyatlarni ko'rdikki insonni kokili yoki yerda sudrash ovdagi hayvonga o'xshatish kabi bu primitiv narsalar emas umum umuminsoniy olamshumul ma'nolar mana shu joyda jamlangan bu surada demakki alloh taoloni dinga qarshi chiquvchilarga beradigan jazosi ham butun barcha davrlar va barcha qavmlar uchun birday bu joyda beriladigan tashbeh obraz ham umumiatla barcha jazolarni hammasini o'zida jamlagan bir obraz bo'lishi kerak sudraymiz peshonasidan yoki kokilidan deyilgan obrazdan chiqadigan narsa shu birinchi sudraymiz degani ikkinchi nosiya ya'ni peshona kokil degani bilan bog'liq buni endi inson jamiyatidagi tabaqa deydigan bo'lsak qavmni eng kattalari nasiya deb arablarda bir qavmni kattalari aytilardi qur'on nuzuli paytida ishlatiladigan yani, kalimalardi lug'atlari bor o'sha joylarda mana shu keltiriladi bir qavmni bu qavmni nasiyasi deyiladigan bo'lsa bu qavmni eng asl ya'ni eng katta elitasi elita desak to'g'ri bo'ladi qavmni elitasi qavm piramidal tizimini sistemasini tepadagisi eng cho'qqidagilarni eng pastda yerga sudraladigan ahvolga olib kelamiz va biz uni yerda sudraymiz degan ma'no chiqadi ya'ni qavmni tepasida o'sha boylikka ruju qo'yib eng ko'p boylik orttirgan va butun hammani sotib olaman deb ko'krak keradiganlarni alloh taolo butun ishongan boyligiyu obro' e'tibori e'tiboriyo hammasini yo'qqa chiqaradi sharmandalarcha pastga qulaydi ijtimoiy narvondan va yerda hattoki o'z oyog'ida yurolmaydigan ahvolga keladi mana shunaqa bir tashbeh bilan ya'ni nihoyatda ayanchli tarzda jazoga giftor bo'ladi alloh taolo mana shunday xorlovchi alamlantiruvchi bir azob bilan azoblaydi ularni azob deganini bilamiz jismonan qiynoq berish ma'nosi emas mahrumiyat bir narsadan mahrum bo'lish endi bu nasiya misolida boyligidan mahrum bo'ladi va atrofdagi odamlardan mahrum bo'ladi boyligi yo'q bo'lgandan keyin hech kim unga xizmatiga kelib yollanmaydi obro' e'tibor qolmaydi jamiyatdagi nufuz qolmaydi ya'ni tamoman qulaydi o'sha eng gerday yurgan peshonasi bilan yerda eng sudraladigan sudralib yuruvchi hayvonlardan farqi qilmaydi bu o'tmishdagi qavmlarga berilgan jazolarni hammasini jamlagan paytda chiqarilgan bitta obraz mana shu alloh taolo dinga qarshi bo'lib da'vatga qarshi bo'luvchilarni mol dunyoga hirs qo'yib ehtiyojdan ortganini ber deb kelib da'vat qiladiganlarga qarshi harakat urush jang qiladiganlarni alloh taolo hammasini jazolagan bu fir'avnda ham xuddi shunday bu nuh qavmida ham xuddi shunday bu isoga qarshi chiqqanlarda ham xuddi shunday bu muhammad alayhissalomga qarshi chiqqanlarda ham hammasida birday alloh taolo alamli azob yuboradi sharmanda qiluvchi xorlovchi azob yuboradi va ular bu jazodan qutulolmaydi da'vatga qarshi chiquvchi payg'ambar alayhissalomni zamondoshlariga mana shu tahdid mana shu bir eslatma ogohlantirish kelyapti hali ko'ramiz makkani kattalari kimlar ekanligi hali u keladi boshqa suralarda unga navbat keladi ana ularni eng tepadan eng pastga qulatamiz va sudralishga majbur qilamiz degan tahdid bu hali makkada nihoyatda katta tortishuvlar bo'ladi mana shu oyat ustida a i qavmni kattasi deyilganda bu nafaqat makka misolida balki ahli kitob ham xuddi shu piramidal sistema asosida ya'ni xalqni aldab ularni mol dunyosini egallab olganlar tepaga kelib olgan doim ham xuddi shunday bo'lgan qur'on uzul davrida ham shunday bo'lganda ana o'shalarni jazolaydi va bu makka mushriklariga kelgan jazodan ko'pa farq qilmaydi hammasiga keladigan jazo deyarli birday bo'ladi va bundan keyingi oyatda ularni sifatlari keltiriladi u haqda ertangi suhbatimizda davom ettiramiz